reaksiya tezligi to'qqizinchi test o'rtacha tezligi 2.5 mol taqsim litr ko'paytirilgan minut bo'lgan reaksiya demak x moddadan y moddaga aylanishi uchun 5 mol X modda olindi agar 24 sekunddan keyin o'n ko'paytirilgan o'n ko'paytirilgan o'n darajasi 23 uch dona x sarflanmay qolgan bu demak molekulalar soni berilgan o'n ikkiyu darajasi 23 degani 6,02 10 darajasi 23 ga bo'lsak 2 mol kelib chiqadi 2 mol Xo'p, 5 mol x dan shuncha dona sarflanmay 2 moli sarflanmay qolgan 5 beshdan ayradigan bo'lsam ni, qolgan 3 moli sarflanib ketgan degani bu Xo'p, 3 moli sarflanib ketgan 24 sekunddan keyin reaktor hajmi qancha reaktor hajmi qancha tezlik berilgan o'rtacha tezlik demak faqat bu minutda yigirma to'rt sekundni minutga o'tib olishimiz kerak oltmishga bo'ladigan bo'lsam bu chiqadiki demak nol to'rt nol to'rt minut uch mol modda reaksiyaga kirishgan hajm noma'lum demak k litr taqsim uch taqsim k nol taqsim litr bu konsentratsiya bo'ldi va xuddi shuni yana nimaga ham bo'lib qo'yishimiz kerak minutga ham nol to'rtga ham bu yerda nima chiqadi tezlik chiqadi tezlik berilgan ikki yarimga ke teng ekanligi ikki yarim mol taqsim litr ko'paytirilgan minut ya'ni mana tepada mol bor pastda litr yana minut ham bor ho'p bu yerdan chiqadiki demak to'rtni bo'la uchni bo'ladigan bo'lsam nol to'rtga yetti yarim bo'ladi yetti yarim bo'lingan x barobar ikki yarim bo'lib qoladi yetti yarim bo'lingan x barobar ikki yarim shundan topish mumkinki x barobar 3 ekanligini ya'ni 3 litr d variant bo'ladi bu